Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Oybek va Nigora farzandlari bilan Dubayga dam olish uchun jo'nab ketishdi. Oybek va Nigora kichkintoy farzandlari bilan birgalikda hordiq uchun Dubayga jo'nab ketdilar. Ular bu haqda o'zlarining Instagram ijtimoiy tarmog'idagi shaxsiy sahifalaridagi rasmlar orqali ma'lum qilishgan. Xonandalar ilk marotaba Imronbek bilan chet elda dam olmoqdalar. Marhamat, fotosuratlar bilan tanishing. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.